qui te dekhle u yerga o'xsholar. Shuning 4-o'ri temni ko'targan. Uzoqdagi qarindoshdan yaqindagi qo'shning yaxshi deb degan maqolam bor ko'zimizda. Munarbek, o'zbekchani bilasam desam, o'shliman, gapiravering, tushunaman men hamma narsani dedi. Ko'p narsa borligini his qildim bu bolada. Agar ishlatsa yaxshi bo'lish. Shu mana jigar siroz bo'lib kasal bo'lib yotibman. Shu endi shu bo'lib yotib, endi yordam kerak, shuncha pul kerakdi, endi sharoitimiz chatal, endi og'ir ahvoldaman. Shuning yordam kerak. Birodarlar yordam beringlar. Shu operatsiyaga 25 ming dollar kerak ekan. Shunga murojaat qilyapman rahmat akalar. Shunga bir yordam beringlar, birodarlar. Shunga murojaat qilyapman sizlarga. Men shu yordam berganlarga ruzo bo'lib ishiga yurishib Alloh baraka bersin hammalarga. Amin. Assalomu alaykum, azizlar, yasmisizlar. Azizlar, bugun bir juda ham bir haligi og'ir ahvoldagi bir ukamizni, bir tugandarimizni oldiga xabar olgani keldim. Iltimos qilaman, bebor bo'lmaysizlar, bu videolarni ko'proq tarqatishimiz kerak. Ayniqsa mana bizi og'ir kunlarimizda o'zbek, qirg'iz, tojik, mana bizi qardoshlarimiz, doim birga bo'lgan, yonma-yon bo'lgan azizlarim, juda ko'plab bemorlarga yordam berganmiz. Shu bolajon dunyosi xayrli bo'ldi. Imran o'z kanalida, Alvo kanalimizda juda ko'plab uylar qurganmiz. Qancha-qancha bemorlarga mana o'zbek, tojik, qirg'iz, qozoq, mana millatdan qat'i nazar ko'p bemorlarga yordam berganmiz. Azizlarim, bir narsani iltimos qilaman. To'yimiz bir, marakamiz bir, qiz olamiz, qiz chiqaramiz bir-birimiz bilan. Ne yillardan beri shularni bir joyda yashaymiz. Shu qirg'iz elimdan ham, tojik xalqimizdan ham, o'zbek xalqimizdan ham, musofirdagilarimizdan ham juda qattiq iltimos qilardim. Bizi Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani Begimjon Tepa mahallasida, mana shu mahalladagilarim ko'rib turadi. Shu mahalladagi bir Iskandar degan bolajonimiz ham hozir Hindistonda. O'zim olib borib shu chiroyli bir davolanishga men joylab kelganman. Shu mahalladan hozir mana Bahodirjon degan ukamiz eng og'ir kasal, jigar sirrozi. Azizlar, agar vaqt o'tadigan bo'lsa, o'zi anchagina vaqt o'tkazib qo'yishgan, sababi oddiy, bilasizlar, sharoit yo'qligidan. Bu oilaning sharoiti yo'qligi uchun 2015-yildan beri faqat davolab kelyapti xolos. Sirrozda bitta davosi bor, bu jigar peresatka, ya'ni jigarni ko'chirib o'tkazish kerak. Akalari Dostonbek donor bo'ladi. O'raz aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz aka, tushunasiz? Akas, qaysi viloyatda, qaysi joyda yashaysiz? O'raz aka. Farg'ona viloyati, Farg'ona tumanidan, Bekjetobog' shahrida yashaymiz. Begimjon ota. Qishloq. Shu o'g'lim Bahodirjon 2015-yildan beri o'g'irayapti. Dovlab keldik, mana shuni nimasini endi oxirgisi deyapti doktorlar. Buni iloji, dovlash iloji yo'q ekan. Faqat shu Hindistonga borib, operatsiya qilish kerak ekan. Shu xolos. O'zingiz ham bilasiz, sharoitlaringiz qanaqa bo'ladi, imkoniyatingiz bo'ldimi shu? Imkoniyatimiz yetarlimasa bo'lganda. Endi o'zi 2015-yildan beri davolab kelishdi o'ziga, mana anchagina mablag' ketgandi. Bu ancha mablag' ketyapti. Kuchimiz yetmay qoldi oxiri. Oxiri uchun almashish kerak ekanda, doktorga aytdi, bu oxirisi deyapti. Yana bitta shunday nima bo'lsa, iloji yo'q. O'shaning uchun kechada baqa ko'chirib olib keldik. O'raz aka, mana O'raz akam dadalari bo'ladi, shu Bahodirjon ukamiz dadalari bo'ladi, O'raz akam. O'raz aka, mana siz ko'rib turgan insonlarga bemalol gapiring mana. Bizni ko'rib turgan juda ko'p insonlar bor. Mana o'zbek, tojik, qirg'iz doim bir-biriga qardosh bo'lib, bir-biriga birdan bo'lib yordam berib kelgan mana biz obunachilarimiz bor. Mana gapiring bemalol. Assalomu alaykum, men shu o'g'li Bahodirjon 2015-yildan beri shu kasalligiga chalinib qolgan. Uni davolash kerak. Hindistonga olib borish kerak ekan. Oxirisi nimasi deyapti. Endi bizni mablag'imiz yetmayapti to'g'ri. Sizlardan iltimos, qo'llaringdan kelgancha shu yordam qilsalaring. Shuni undoq qilaman. Endi xudo xolasa O'raz aka harakatni boshlaganmiz. Azizlarim, Bahodir uchun Telegramda alohida guruhni ham ochib qo'yganmiz. Mana 1-2 kun bo'ldi. 1-2 kun ichida 8 million so'm ehson tushdi. Alloh rozi bo'lsa shu ehson egalaridan. Agar shunaqa harakat qiladigan bo'lsak, tez kunda iloji boricha juda tezlik bilan
شو 24 میگیره 5 می مبلغده یغیب شو کمیزده خندستان یا عبارتگیم بوسیک کلمگن دیم کتاد از در بزیگه آسان دورسته بودن یا در بر یخشلی قوش آسان بر برمزگه شو ویدیولارده تقاط قوشمز بویم بر یخشلی گزدارم این دورسته دایم اساسا مسافر داگی بزی من خرداشلارمزگه اکیوکلارمزگه اپاسینگلارمزگه سویانمز این در اولارده اوزداریم این در مسافرچیده قینال پل تاپیابده لیکن boshqa ilojimiz ham yo'q ekan da o'rzak endi. Lekin men bitta narsani bilamanki, O'zbekistonda, mana Qirg'izistonda, Tojikistonda bizni ko'rib turgan insonlar bo'lsa, bizni bir haligi do'stlarimiz bo'lsa, shu Dostonbekda, men akasi Dostonbekda yaqin insoni, haligi Munisbek, Munisbekka tegishli nima Sberbank kartasi bor, uni joylab qo'yamiz. Bahodirjonning o'ziga tegishli Humo kartasi bor, Uzcard bor, buni joylab qo'yamiz. Keyin telefon nomerlarini joylab qo'yamiz azizlarim. Deyim olar akeleri Dostonbekga, mana dadalariga chiqib, aloqaga yordam bersangiz albatta yaxshi bo'ladi. Yana bir narsani men yaqinda O'rozaka men xursand bo'lgandim. Bitta bir ta'sirli narsa. Bizni bilasizlarmi, agar biz birdan bo'lmasak, biz birga bo'lmaydigan bo'lsak, biz atrofda mana to'g'risini millatchi emasman, lekin men musofirda mana ko'p insonlarimiz Rossiyaga borishlardi yoki Yevropaga borishlardi. Biz shu o'zbek, qirg'iz, tojik mana biz birdan bo'ladigan bo'lsak, tashqaridan bizga past nazar bilan qaramaydi azizlar. To'g'ri, o'zaki. Biz doim birga bo'lishimiz kerak. Birga bo'lishimiz kerak azizlarim, yaxshi kunimizda. O'shaning uchun doim birdan bo'lishimiz kerak. Ayniqsa musofirdagilarimiz bir-birimizni qo'llab-quvvatlaydigan bo'lsak, to'g'risi bundan juda ham yaxshi bo'ladi. Shu Bahodirda atrofida hammamiz birgalashaylik azizlarim, birdan bo'laylik. Men bilasizlar, hammalaringiz bilasizlar, yaqinda mana bir ikki oy ham bo'lmadi, O'rozakka Parijda olimpiada bo'ldi, bilsalaringiz. Olimpiadada Qirg'izistonlik eng bir matonatli, bir jasur bir yigit chempion bo'ldi. Kimligini bilasizlarmi? Munirbek degan aktyor bo'ldi. Munirbek. Buni Adinoki Volk deb ko'pchilik nima qilishdi, yolg'iz bo'ri deyshtdi. Buni vabshe bu Munirbekni matonatiga, boshqasiga men qoyil qoldim, hamma qoyil qoldi, butun dunyo qoyil qoldi. Nimaga? Treneri yo'q, bir o'zi Qirg'izistondan qiynalgan oiladan chiqib Parijga borgan. Xudoning bir marhamatini qarang, rahmatini qarangki, O'zbekistonlik mana bizi bir ukamiz, trenerimiz mana shu Munirbekka trenerlik qildi, o'sha yerda haligi nimalik qildi, yordam berib, Munirbekni shu oxirigacha olib bordi. Bu deganim azizlar, bu bilan o'zbek qirg'iz haligi bir-biri bilan juda ham bir boshqacha bir mehrli bo'lib ketdi-da. Arzimagan narsa orqasidan to'g'risaligi shunaqa bir-biriga do'st bo'lish juda oson azizlar. To'g'ri. To'g'rimi, O'roz aka? Bir zo'r bo'ldimi, o'zi ko'rdingizmi? Yaxshi aman. To'g'ri. U kimdir nimadir biriktirish kerak bir-birimizga. Biz bitta xalqmiz endi. Bitta xalqmiz. Tilimiz ham bir, dinimiz ham bir. Uni hech ajratib bo'lmaydi, hech kim ajratishga nimasi yo'q uni. Shunaqa O'roz aka. Yaxshi, yaxshi odamlar ko'proq. Mana ko'ryapsizlar dadalarini. Endi xudo xolasa, yana bu oilani va sharoitini to'g'risi yaxshi bilaman. O'zingizni turmush o'rtog'ingiz nima uchun o'tib ketganmi? O'zim turmush o'rtog'im bir 10 yil bo'ldi o'tgan degan. Men o'zim 12 yoshdan katta qilyapman bolalarni. Bitta. Bitta o'zi 12 yoshdan. 12 yoshdan. Shundan beri ayg'a qara bag'ida bolalarni o'zim nima qilyapman-da. Ham ona, ham ota bo'ldi. Oson, oson emas lekin. Necha keldingiz hozir O'zaki? 50 oldiga keldim. 50 oldiga keldingizmi? Qani. Nima ayolingiz ham bemorlik bilan o'tib ketganmidi? U ham bemor edi. Endi sharoitlarini bildim azizlarim. Sharoitlarni bilganligi uchun keldim. Endi o'zlaringizga havola, ixlos bilan imkon qadar Alloh roziligi uchun shu biz bu dunyoda faqat Allohning roziligini topish uchun yashaymiz xolos, to'g'risiz azizlarim. Aka bir duo qilib berasin bo'lsa O'zaki biz ko'p tinglardi. Qani tinchlik omon bo'lsin shu Bahodirjon o'g'limda eson omon shu xalqlardan nima qilib olib borib yaxshi davolatib katta yigit bo'lib uylanib balacha qolib olib xalqqa xizmatlarga bo'lsin. Mana 10 ming tinch. Alloh akbar. Ehsonchilarimizga bir duo qilib berasiz O'zaki kim yaxshilik qilgan bo'lsa shu ehsonchilarga kim yaxshilik qilgan bo'lsa hamma aka xudo barakasini bersin, omadini bersin. Xudodan qaytaraversin bizga nima qilganlarga. Hammaga rahmat. Azizlarim Allohga monas tomon qilsin. Xudo xolasa hali oxirgacha boramiz. Bahodirda Telegram kanalini hali silkasini kommentariyaga, opisaniyaga joylab qo'yaman. Karta raqamlarini ham kommentariyaga, opisaniyaga joylab qo'yaman. Iltimos qilaman. Bir-birimizga tarqatib
juda ko'pchilik bo'lib, hammamizga oson azizlarim. To'g'risi men Allohga umid qilib keldim, shu insonlarga ozgina bo'lsa ham biraligi sizlarga davolat berib, bir qo'limdan yordam kelarmagan degan umidda kelganman azizlarim. Nomid qilmasin hammamizni. Musofirdagi, yurtimizdagi barcha bir mana bizni Qozog'iston, Qirg'iziston, Turkmaniston, Qoraqalpog'iston shu umuman O'rta Osiyodan qaytdan bo'lsa ham bizni kuzatib turgan obunachilarimizni Alloh rozi bo'lsin. Bir-birlarga tarqatinglar, iltimos qilaman. Har kuni shu nimaki bir niyatlar qilgan bo'lsak, Alloh taolo ko'pi bilan, ulug'i bilan ijobat qilsin sizlarni. Allohga emonatlar. Sog' bo'lasizlar.